Assalomu alaykum hammaga, xayrli tong. Mana biza qishlog'imizga keldik. Ra'noxon kelar emas, mollarni tekaga ketayotibdi. Ana. Hey, Ra'no, cho'chima. Bu yoqda qo'y bor ekan. Bechora bacham. Mol bilan qo'ylar Koreyada hayvonot bog'ida ko'radi, bu yerda uylarda bor. Qo'y bilan gaplashib o'tiran bachagina. Ra'no, Ra'no, 위험해. Bechora bacham. 라노야. 라노야. 소들한테 잘 잤냐? 하고 물어봤어? 잘 잤나? 양도 잘 잤나? 오, Rano, 가까이 가면 위험해. Qo'y hayron, mollar hayron. Bu kim ekan deb. 기대요? Ana biza hovlimiz, mana shu uyda tug'ilganman mana. Ra'noxonam mazza etib o'ynaydi har kelanda mana shu yerda. Dadamlar mana. Kirdi oshxonaga, birinchi bo'lib yugurib kiradi Ra'noxon har doim.